Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va YouTube kuzatuvchilari va Svarchik.uz kanalimizning hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Mana bugun biz sizlarga Sifat brendi ostida ishlab chiqarilib turgan, o'zimiz ishlab chiqarib turgan дробилка larimiz haqida bir qator to'liq ma'lumot berib o'tib ketamiz. Buni qo'ldan kelgancha обзор ini qilib beramiz. Xudo xohlasa, motorlari haqida, дробилка ni ishlatish bo'yicha, xavfsizlik bo'yicha hamma ma'lumotlarni qo'ldan kelgancha berib o'tib ketamiz va сетка lari nechta qo'shib beriladi, keyin soatiga qancha don chiqaradi, qancha press o't chiqaradi, shulargacha bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Qo'ldan kelgancha xullas ma'lumotlarni beramiz. Sizlarga ma'qul keladi degan umiddamiz. Buni birinchi o'rinda shu tashqi ko'rinishiga keladigan bo'lsak, mana дробилка ni общий ko'rinishini bir qator video qilib beramiz sizlarga. Крючок bilan jihozlangan, bochka bilan taglikni o'rtasida sanliklarini qo'yib beriladi. Hozir bularga qo'yilgani yo'q. Ochilishiga e'tibor berasizlar. Mana bitta meni o'zim videoga olib ham bochkani ochyapman bir qo'l bilan. Mana ochilishlari ham juda oson. Bu ochish nimaga kerak? Сетка qo'ygani, сетка ni almashtirgani shunaqalarga ishlaydi. Bu ochib bekitishimiz mana сетка qo'yilishlari ham juda oson. Mana сетка ni mana shu holatda qo'yiladi mana. Juda ham qulay. Mana сетка ni tushishlariga e'tibor berasizlar. Mana bu choklari, mana shu сетка miz taglikka полный tegish kerak. Shu holatda qo'yiladi. Yana bir eslatma, bu сетка ni qo'ya turganda eng e'tibor beriladigan joyi, tokdan uzib qo'yasizlar. Buni разведка dan uzib qo'yiladi, avtomat pastda turadi. Bu nimaga kerak? Haligi yon atrofda yosh bolalar o'ynab, boshqa qilib, mana uni xayol bilan bo'lib, ba'da сетка qo'yib turgan bo'lsalar, mana uni ko'tarib yuborishi mumkin. Shu xavfsizlik jihatdan birinchi o'rinda mana shuni tokdan uzib, keyin almashtirish tavsiya etiladi. Shu holatda mana сетка qo'yib olingandan keyin bu bochkasini qo'yib ishlatilaveradi. Hozir bu qo'yganimiz molbob, qo'ybob eng universal ko'p ishlatiladigan сетка si bu. Molga ham qo'yga ham bo'laveradigan сетка si. Endi buni pichog'iga keladigan bo'lsak, pichog'i 22 talik deyiladi. 8 ta молотковой bor, 4 ta bu tarafda, 4 ta bu tarafda. Молотковой lari ham qalin listlardan kesib ishlangan. To'rtlik list mana bu молотковой li ham. Молотковой lari ham o'sha горячий qora listdan российский kesilgan, lazer yordamida kesilgan. Endi buni pichog'iga keladigan bo'lsak, eng qalin, original, toza pichoqdan ishlatilgan. Bular ham каленый kuydirilgan. Pichoqni soniga keladigan bo'lsak, 14 ta segment, 8 ta молотковой lari bor. 4 tadan 8 ta молотковой, общий hisobda 22 talik pichoq deyiladi. Bu yana bitta narsasiga e'tibor berasizlar. Mana bu boltlari сварка tekkizilgan, bu uncha munchaga tugamaydi. Shuni hisobiga сварка tekkizib yuborganmiz. Endi yana bitta yangilik qildik. Buni mana bu boltlarini сварка tekkizmasdan original boltlardan qo'yishni boshladik. Buni nimaga kerak? Mana vaqtiki 2 yil, 3 yil o'tgandan keyin bu pichoqlar o'tmas bo'lib, yo bo'lmasa, nima bo'ladigan bo'lsa, sinib, neti favqulodda temir-pemir tushib ketib sinadigan bo'lsa, buni nima qilinadi? Bu дробилка sotib olgan odamni o'zi almashtirib olaveradi bemalol. Hech qanday сварщик yordamisiz shunday tagiga bitta ключ tiqadi, tepasidan ключ da bo'shatib turib almashtirib yana qatirib olaveradi segmentdan. Boshqa mana yangi segmentni o'zi yangirtirib olaveradi. Сварка, болгарка ni yordamisiz. Pichog'imiz заводской Jiguli маховик, quyma маховик emas. Quymalardan bu anchagina yaxshi, ishlatib ko'rganlar biladi. Buni yaxshiligini bilgan biladi o'zi, ishlatib ko'rganlar. Bu og'irligiga keladigan bo'lsak, 10 kilo 200, 10 kilo 300 chiqadi. O'sha qalin pichoqlar bilan jihozlangan. Hozir video davomida yana mana pichog'imizni nimasini ham ko'rsatib o'tib ketamiz sizlarga. Стенка si, qalinligi buni. Bu qalinligi necha millimetrligini o'lchab ham ko'rsatamiz, yuqasi bilan solishtirib ham ko'rsatamiz. Mana buni ko'rinishi mana shu holatda bo'ladi. 2 qavat двойной pichoq. Keyin bag'da mana setkalari, bu setkalariga kelsak, mana hozir qo'yib ko'rsatgan setkamiz universal molbob qo'yib setkasi. Mana bu qo'yib setkasi mayin qilib chiqarib beradi. Bu mollarga chiqarib beradi, paya, poxol, shunga o'xshagan narsalar chiqarib beraveradi. Bunisi yorma. Bunisi kepak holatda chiqarib beradi donni. Mana shu 5 xil setka qo'shib beramiz. 4 ta emas bizda. Qo'shib beriladigan setkalarimiz 5 xil setkasi o'zi bilan 6 xil rejimda ishlaydi. Endi buni o'zini qo'yib qo'yaveramiz. Mana bu ichkani. Mana qo'yilishlari ham juda oddiy. Bunisi bu yog'iga aylanadi. Bunisi bu tarafga aylanadi mana kuruchok. Bo'ldi, mana bir qo'lda ish bitdi. Oson, juda ham qulay. Endi bu belgi nimaga qo'yilgan deganda, bu mana etiga uncha-muncha to'plangan o'tlarni qo'lda tiqib olish mumkin emas degan. Bu har qaraganda hali eslatma bo'lib turadi. Shunisiga ham e'tibor berasizlar. Qo'l tiqish umuman mumkin emas. Yosh bolalar foydalanishi, shunaqa. Ana busiga keladigan bo'lsak, mana bu pichog'imiz shu holatda ishlaydi. Mana shu holatda ishlaganda uncha-muncha changni, o'tni maydasini tepaga ko'targanda mana bularimiz mana pastga yana qaytarib yuboraveradi. Tepaga changish bo'lmaydi, odamning yuziga urmaydi changlar. Mana shu holatda mana ishlayveradi. Motoriga keladigan bo'lsak, 6,5 kilovat, 3,5 ming oborot qo'yilgan motorlarimizga mana Ariol motor. Bu mis отмоткали motorimiz. O'sha kilogramlari ham og'ir motordan mana shu 23 kilogram atrofida chiqadi. Mana bularimiz alyumin отмоткали Rubin motorimiz. 6,5 kilovatga 3,5 ming oborot yozilgan birkaga. Shularga ham e'tibor berasizlar. Eng original toza motorlardan foydalanilgan. Manzilimizga keladigan bo'lsak, Farg'ona viloyati Buvayda tumani Dehqonobod qishlog'i. Xalq tili bilan aytganda Kaminterin. Temirchilar mahallasi. Bizda xudo xolasa ishlab chiqarishimiz juda ham katta. Kimga nechta kerak bo'lsa, xudo xolasa tayyorlari ham bo'ladi. Agar bularimiz sotilib ketib qolgan taqdirda ham zakaz bo'yicha 2-3 kunda qo'ldan kelgancha tezlatib yetkazib beramiz sizlarga. Buni mana bundan tashqari garelkalarimiz bor, ko'mirni qumiga yonadigan. Ha, keyin yana bitta narsa, videoni ko'ryapsizlar, ko'pchilik obuna bo'lmasdan ko'ryapsizlar. Shuni sizlardan so'raladigan narsa, obuna bo'lib qo'ysalar, yangi-yangi videolarni endi xudo xolasa bundan buyog'iga tez-tez qo'yib boramiz. Shulardan xabardor bo'lib turasizlar va like bosib podдержкада bo'lasizlar. Mana bularimiz motor qo'yiladigan drabilkalarimiz yarim tayyor holatda. Ba'da mana setkalari chiqyapti. O'sha sizlarga aytgan 5 xil setkasi. Bu molbob, universal, bunisi qo'ybob, bunisi donni kepak qilib beradigan, bunisi yorma setkasi mana. Mana shu holatda tayyor bo'lyapti. Keyin zagotovkalarimiz, xudo xolasa serob zagotovkalarimiz mana qalin trubalardan yasalyapti. Mana bu chekkalarga turba qo'yilgan. Bu chekkalarga turba qo'yishdan maqsad birinchi o'rinda bizda xavfsizlik. Birinchi o'rinda xavfsizlik mana. Mana buni chekkasiga qo'yiladi, bochkalar chekkasiga. Bu nima uchun kerak? Qo'lni shilmasinga, boshqa qilmasinga, bilasizlar, temir juda keskir bo'ladi. Shuni hisobiga qo'yiladi bu turbalar. Chiroyli qilib qo'ldan kelguncha o'sha brendga moslab tayyorlab beramiz. Sifatmi sifat, xudo xolasa bu yog'i ham balansirovkalarni ham cho'tki qilib chiqarib beriladi. Hozir sizlarga mana pichoqni ham bitta solishtirib ko'rsatib o'tib ketamiz qalin yupqasini. Mana bu pichoq eng original deganimiz. Mana buni hozir sizlarga ko'rsataman. Mana bu biz foydalanib turgan pichoq qalin 3 millimetrli, bunisi 2 millimetrli. Bir ko'rinishda, bir qarashda bir xil. Mana bu yuqa pichog'imizni mana bunaqa teshigi yo'g'i ham bor. Mana bu bilan birga bir ishlangan. Unaqa emas. Eng originali Mana bu pichoq bo'ladi. Buni mana e'tibor berasizlar qalinligiga, qalin yupqaligiga. Bittasi mana chap tarafdagisi o'sha простой, yupqa, eng arzonchi pichog'imiz. Bu o'ng tarafdagisi qalin pichog'imiz. Mana shu holatda juda ham keskir, o'tkir. Buni narxlariga keladigan bo'lsak, vodiy, Toshkent bo'ylab доставка si bilan 2 900 000 so'm Oryol mis motorini beramiz. 2 700 000 so'm Rubin alyumin motorini beramiz доставка si bilan. Yana оптом chi aka ukalarimiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishaveradi, yana ham narxlarini kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Agar ishxonamizdan olib ketadigan bo'lsa, 100 000 so'mdan arzon bo'ladi, 2 800 000ga, 2 600 000 so'm ishxonamizdagi narxi, eng o'sha full variantidagi. Undan tashqari haligi yupqaroq, arzonroq дробилка larimiz ham bor, 2 million so'mlik. Uni ham agar so'rovchilar bo'lsa, telefon qilishsa, bir qator ko'rsatib o'tamiz. Tashqi ko'rinishi ham bir xil bo'ladi. Shunaqa. Hammaga omad, charchamaysizlar, chorvaga baraka va bizni kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Keyingi videolarimiz o'sha arzonroq degan дробилка larimiz haqida bo'ladi.